Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun Data Kids kompyuter savodxonligi kursimiz o'quvchisi Temurbek, to'g'rimi? Temurbek bilan kichkinagina suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum Temurbek. Hammaga salom. Men Aliyev Temur. Men Urganch shahri 29-chi sonli maktabda o'qiyman. Data, yana shu qiynalmaysizmi? Yuz yaqinmi beri? Uzakmi? Uzakroq. Nodda kelasiz? Akam bilan. Ekan ishim yoki rakda ekan mana tashlab, keyin ishga ketasiz. Tashlab ketadilar, endi yo'q. Mashq qiynamasa ekan. Teskari bo'lsa, siz yana tashlab, keyin ishga kelsa to'g'ri. Yaxshi ekan, yo'lda ekan. Temurbek necha yoshsiz hozir? Men 11 yoshdaman. 11 yosh bo'ldi. 5-sinf bo'lasiz, to'g'rimi? 29-chi maktabda 5-sinf o'quvchisi. Temurbek 29-chi maktab o'quvchilari kim taniydi? Kommentariyada to's qoldiramiz. Yaxshi. Temurbek, hozir kompyuter savodxonligi kursida o'qiysiz. Nima o'rgandingiz kursda? Men kursda Windows urush, antivirus va shunga o'xshagan narsalarni o'rgandim. Windows urush, ay. Windowsni hozir misol uchun men sizga kompyuterimni aytgandim. Kompyuterim 3K. Windows uruma. Nechta tur bor bilasizmi Windows? Bir yarim soatlardan. Yarim soatda Windows urib ko'rasiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Obichna bir kun tashlab ketaman-da kompyuterimni, keyin ertasiga kelib ketaman. Yarim soat urib bo'ladi, значит, to'g'rimi? Temurbek, umuman hem mektepini hem data derslerini denge gitiş kıynamaz mı? Yok, kıynamaz. Kıynamaz, asan ey. Özü kompüter sahasına kızgaz mı? Aa, ben bir yere özümle klaslaşım Esat Bey bilen gegenme ve hazır mobil oyun yaratış desturun yönelişinde okuydu. Buna iki adilin kursu yazıldığında, bir kursu yazılmamızda acaba. O kompyuterni menga yaxshiroq biladi. Aziz kompyuterni o'rganib olib, so'ratib kamer o'tchaksin. Asad bir kompyuter savod xolidan o'qima. Yo'q. Asad Windows urushni bilmaydi. To'g'rimi? Qani Temurbek indamasi tezgina bir savollarni beraman, javob berasiz. O'ylamasdan javob berishingiz kerak lekin. Gelishdikmi? Gelishdik. Bo'ldi. Agar uyingizda, bog'ingizda biror narsa o'stirish imkoniyati bo'lsa, qaysi daraxtni o'stirar edingiz? Qaysi meva daraxtini o'stirar edingiz? Şaftalı. Şaftalı, şaftalı yaxşı gəlsin oxşu deyin. Yaxşı. Tak getdik. Sizin ən yaxtırmıq olan nəsiniz nə o? Yalğan. Yalğan yaxtırmısın deyin. Maladies. Bas gəplən yaxşı. Aha. Əgər qalsa sizin kolunuzda 100 min bərsələ nə oşetəsiz? Kompüterə gərək nəsə? Kompüterə gərək nəsə olasın. Maladies. Yaxşı. Rəhmət Temurbek. Hop. Bugün Data Kids o'quvchimiz, kompyuter savodxonligi kursi o'quvchimiz Temurbek bilan kichkina suhbat olib bordik. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldinglar. Temurbekni podeshga aytinglar. Hamma rahmat. Xayr. Xayr.